Kutilgan, sog'inilgan, orzular ushalgan oqshomga xush kelibsiz. Bu oqshomga yer osmon butun borliq intizor sabab erur toza iymon, ikki ko'ngil beozor sof tilaklar, pok niyatlar beqiyos ixlos bilan bu maydonda jamdir bugun qadrdonlar, do'stu yor. 2021 yil avgust oyining 21 sanasi. Yakshanba oqshomida biz bilan birga bo'lishni ixtiyor etgan barchaga o'zbekona lutf ila assalomu alaykum deymiz. Шабамын байдың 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 қызын аламын. Gentleman.